نعمل ستوري ليلة دي عشان خمسة بقى من الكورة دي كنسة بقى هو بيندي Xannanın məndən üstünləri oşə bir paytlar şunaqa nomlangan. Bu anu marhaboda ham bor va? Marhaboda ham alohida bayti bor. Xannanın məndən üstünlərin quçar kun bormikin? Taşna borub obi zamzamdan içər kun bormikin degan anaqada. İndi borganda qidiramiz birga. İnşallah. Hamma tosh, daraxt, dov da tarix bor-da. Hammasini o'sha borganda erinmasdan qilish kerak. Bu safar inshaalloh borsak, buni Uhudga bordik. Tabukka ham bir borib kelish kerak deyapman. Tabukni hodisasini aytish, Xandaqqa borib Xandaqni aytish kerak. Anu Bani Qurayzani qal'alarga borib o'tda suhbat qilish kerak. O'ylab turibman endi, xudo xohlasa Ramazonda shuni qilamiz.